Assalomu alaykum, hurmatli Baraka TV kanali obunachilari hamda kanalimiz mehmonlari. 2025 16-may Andijon moshina bozoridan video syomkalarimiz boshlaganmiz. Hafta kuniga juma, hammanglar juma ayyominglar muborak bo'lsin. Bugungi kun barakali bo'lsin. Like, подписка larni ayamanglar. Hurmatli obunachilar, dehqondan qo'ydiganlar uchun mana dehqonning mashinasi. Akamiz mashinani moyka qilmay ham olib chiqibdi. 2012-yil yili. 2012 yilda ishlab chiqarilgan. Samara yumshoq balonlar qo'yilgan. Mashina ошибка lari bo'lgan. Пробег i 267 ming yurgan. Hozir yurgan ekan lekin yiliga qaragan. Vallahi akajon. Mashinamiz video registratorlari ham bor ekan, do'stlar. Poliylari ham bor. Краска nechi foiz endi, shef? Suvay butun, краска 30% deyilyapti, hurmatli obunachilar. Metan gazlari bor, a? Aka, naqd puli borga nechi pulga beramiz? Naqd puli borga Yaqin qilib kelishtirib ayting. Tezda 4200 lar beraversin naqd puli borga. 2012 4200 ga beramiz, a? Aha. Generalni chiqamiz. Generalni ham chiqadi. Nomeringizni ayting. Nomerim 77lik. 178 00 94. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasiz. Generalni berasizmi? Generalni. Xohlagan dokumentinglar bo'laveradi, obunachilar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz dehqondan deb tasavvur qilaverasizlar. Dehqonni narxida sotiladi ekan. Yili 24, 2024, пробег imiz 20 ming, ichlariga полный чехол, pol ошибка lar qilingan ekan, do'stlar. Balonlarimiz 13. Mashina полный шумка. Boshida bu, do'stlar, полный шумка bo'lgan ekan. Чехол lariga ham afsala qilib qo'yibdi aka. Краска si qanaqa bo'ldi? Краска si top toza. Aka, bir minut. Hurmatli obunachilar, краска miz top toza deyilyapti. Ichidan ko'rinish holatlari. Yonboshdan ko'rinish holatlari. Aka, buni naqd pul borga nechi pulga beramiz endi? Dehqon narxida ayting. 7200 ga berib yuboramiz. Telefon nomeri. 90lik 621 02 62. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Mashina полный шумка bo'lgan, mashina minishga tayyor holatda. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz 2024-yilda ishlab chiqarilgan. Balonlarimiz 13 diska, yangi balonlar qo'yib qo'yibdi akamiz. Ichidan ko'rinish holatlari. Пробег 8900 kilometr. Orqadan ko'rinish holatlari. Akam, buni naqd puli borga краска lari tozami? Hurmatli obunachilar, краска lari top toza deyilyapti. Naqd puli borga nechi pulga beramiz? 7300 oxirgi bahosi. Bo'ldi shu. Telefon Ha. nomeri. Inakini 4000, 5000, 3000 bo'lsa ham chiqaradi 5 Variant. 6 oyga variant. 93lik 412 73 93. Do'stlar, variantga, naqdga Damas istab yurgan do'stinglarga jo'natib qo'yasizlar. Bemalol shu nomerlarga telefon qilaverasizlar. Dehqondan so'ragan obunachilarimiz uchun 2024-yilda ishlab chiqargan qaymoq цвет dagi Damasimizni ko'rsatib o'tamiz. Balonlarimiz 12 yumshoq balon qo'yilgan. Mashinamiz ошибка holatlari, пробег imiz 9000 kilometr, metan gazlarimiz bor. Ichidan ko'rinish holati. Do'stim, краска si tozami? Hurmatli obunachilar, краска miz top toza deyilyapti. Yonboshdan, orqadan ko'rinish holatlari mashina. Qaymoq цвет da minaman degan obunachilarimiz uchun. Orqa сиденья larni berishadi. Mana. Dehqon aka, buni nechi pulga beramiz endi? 7000dan o't beramiz aka, 7000 kami bor. Do'stlar, 24 dedik, a? 2024, 7000 kami bor. Mana sizlarga narx arzon, arzon deyotgandilar, mana narxi arzon. Xo'p, generalni chiqami, chiqmaymi? Chiqadi, chiqadi aka, xohlagan dokument bo'ladi. Telefon nomeri. 88lik 121 11 33. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar, 7000 dan o't beramiz. Hurmatli obunachilar, dehqondan so'ragan aka-ukalarimiz uchun 2025-yil ishlab chiqarilgan balon holatlarimiz родной 12, o'zini родной baloni, ichlari ошибка bo'lgan. Пробег imiz 3700 kilometr yurgan. Boshida шумка bo'lgan, чехол, потолок lariga e'tibor berib qo'yasizlar. Yangi qilib qo'yishibdi. Metan gazlarimiz bor. Orqadan ko'rinish holati va yonboshdan ko'rinish holati. Manaqalar bosib qo'yinglar, do'stlar. Layk bosing, layk bosing deb yuraveramiz endi. Aka, narx pul borga nechi pulga beramiz endi? Yo'lida qilib ayting. 8000dan tushib beramiz, aka. Telefon nomer. 99lik 008 38 24. 7,5 tepasidan, pastidan? Jinday tepasida. Do'stlar, 7,5 minggacha qo'shsanglar beramiz ekan mashinamiz. Bemalol telefon qilaverasizlar. Dehqondan so'ragan aka ukalarimiz uchun. 2025 nolobga so'ragan obunachilarimiz uchun metan gaz qo'yilgan, balonlar родной holatda. Пробег imiz 207 kilometr yurgan. Ichidan ko'rinish holatlari. Запаска balon, qalpoqlari bor. Hojidag'a, buni naqd puli borga nechi pulga berasiz? 8dan tushib beraman. Telefon nomeringiz? 94lik 435 01 63. Mineralli chiqadimi, chiqmaydi? Chiqaveradi, xohlagancha chiqarib beraman. Egasi o'lib qolmasa bo'ldi. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Dokumentlari zo'r ekan. Xohlasiz o'tkazib olasiz, xohlasiz keyin qilib olasiz. 25 nolobga gazi bor, 8000 kami bor deyilyapti. Navbatdagi yana наворот bo'lgan Damasimiz. Baho berib qo'yasizlar, qaysi biri chiroyli bo'lganligiga. Balonlari 13 archa. Чехол lariga e'tibor berilgan. Biz Cobalt'imizga ham bunaqa чехол qo'yolmayapmiz ammo. Voy dod. Xullas, obunachilar, meni vaqtim yo'q, moshinani tayyorlagan degan obunachilarimiz uchun tayyor. Shunday bo'lib kelib minib ketaverasiz. Moshinaga hech narsa qo'ymaysiz. Shopir kerak, xolos. 2025-yil. Aka, buni narxini aytib bering. 8600 kami bor. Generalni berasizmi, bermaysizmi? Generalni beraveramiz. Telefon nomeri. Ha, telefon nomeri 91lik. Hozir to'xtanglar. 161 02 52. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Bunaqa Damasdan hozir akamizda ikkita, uchta bor ekan. Bittasini съёмка qildik. Shu nomerga telefon qilib, sizga yoqqanini tanlab olaverasiz. Navbatdagi mashinamiz 2025-yilda ishlab chiqarilgan. Balon holatlarimiz 13. Mashinamiz полный наворот bo'lgan. Пробег imiz 229 kilometr. Monitorlar qo'yilgan, чехол lari, to'lik, gaz. Hurmatli obunachilar, bar antiradar. O'shaga mana pulinglar solib qo'yaverasizlar, dokumentlar. Orqadan ko'rinish holatlari. Mashinamizni краска lari top toza. Pollari шумка bo'lgan. Eshiklarimiz ham шумка bo'lgan ekan. Aka, buni naqd puli borga nechi pulga beramiz? 8,5 mingdan jinday yo'l qo'yib beramiz endi. Telefon nomeri. 90lik 144 41 11. Generalni chiqadimi, chiqmaydi? Chiqadi. Xohlagan hujjat bo'ladi. Hurmatli obunachilar, xohlagan hujjatinglar bo'laveradi, bemalol telefon qilaverasizlar. Hurmatli Instagram kuzatuvchilari, Damas наворот bo'lganidan so'raganlar uchun 2025 nolobka mashinamiz 133 kilometr yurgan. Ichidan ko'rinish holatlari. Mashinaga nimaki narsa qo'yilishi kerak bo'lsa, hamma qo'yilgan. Bar deysizmi? Kolonka, monitor. O'shani avtomat qilib tashlashibdi do'stlar. Boshida полный шумка bo'lgan, balonlar 13 qimmat balonlar. Mana domkrat, ключ, puluch hamma yo'g'i bor. Do'stlar, bemalol telefon qilaverasizlar. Do'stim, buni naqd pul borga nechi pulga beryapmiz? Naqd pul boriga aka 8400 ga berib yuboramiz. Nomerlaringizni aytib yuboring. 93lik 250 74 12. Bemalol telefon qiling. Boshlab urush akalarimiz. Navorot bo'lgan, Damas so'raganlar uchun 25 a bu. 25. Do'stim, bitta ichini ko'rsatib qo'yaman. Moshinaga baho beraverasizlar. Probeg 133. Moshinada nima yo'q topinglarchi, nima kamchiligi bor moshinada? Bormi mana kamchiligini topoladiganlar? Sidina, kolonka, bar, videoregistrator, monitorlarimiz, chexollarni qaranglar do'stlar. Moshina полный шумка bo'lgan a bu. Moshinamiz полный шумка bo'lgan. Hoji aka, orqadan bitta ko'rsatib qo'ying. Bu Damas'ni avtomat qilishib olibdi, hurmatli obunachilar. Barlariga ham e'tibor berasiz. Barlari ham yonib. Barlar diz. Bo'ldi akajon. Abdulla aka. Telefon nomer. Naqd puli boriga nechi pulga beramiz? Gapiring. Naqd puli boriga aka 8400 ga bera olamiz. Telefon nomer. 93lik 250 74 12. O'tkazib oladi. O'tkazib oladi. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Bunaqa mashinani bittasini olyapmiz, bunaqa mashinada 5 ta 6 ta bor. 23 tasiz 23 bor, 24 tasiz 24 bor. Mana shu nomerga telefon qilib ko'raverasizlar mashinalar. Navbatdagi mashinamiz, hurmatli obunachilar, 2015-yilda ishlab chiqarilgan qaymoq цвет da balonlarimiz 12 yumshoq balonlar qo'yilgan. Ichidan ko'rinish holatlari. Пробег imiz 341 ming yurgan. Hozir. Aka, buni краска si qanaqa endi? Краска si bir 15-20%. Мост коробка lari? Мост коробка tiniq. Naqd puli borga 4300 dan beramiz deyapmiz. Telefon nomer. 97lik 272 42 66. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar. Generalni ham chiqaveradi. Mashinamizni yonboshdan ko'rinish holati. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Damas'ni ko'rsatib o'tamiz. Balonlari 12 yumshoq balon. Ichidan ko'rinish holatlar. Пробег imiz 439 ming ko'rdim, hurmatli obunachilar. Yili pastida, puli arzonida degan obunachilarimiz uchun. Hoji aka, buni naqd puli borga nechi pulga beramiz? 3200 deyapman. 3200. Tushib beramiz yana. 3000 ni pastida kelishamiz. Yo'q, tepasida. Tepasidan 3000 o'ziga beramiz. 3000 ni o'ziga. Telefon nomer. 95lik 012 39 34. Hurmatli obunachilar, 3000 ga arzonidan deganlar uchun tog'amni ko'ngliga yo'l topsanglar, yana o'tib berishi mumkin. Navbatdagi mashinamiz 2024 dehqondan so'ragan obunachilarimiz uchun. Mashinani balonlar 13 Charimxo degan qimmat balonlarni. Probegimiz 11481 kilometr. Ichidan ko'rinish holatlari, patoloylari, mashina akkuratniy minilgan. Zavodskiy o'zini kuydirilgan tonirovkalari bor. O'ta yaqin qo'yib qo'yishibdi, orqasini ocholmadim, hurmatli obunachilar. Mashinamiz holati yaxshi. Aka, bu kraska teggan joylari yo'qmi? Keling, narxlarni aytib bering. 7,5 kami bor aka. Bo'lishini aytalamizmi? Yo'q, o'zi endi kirdik hozir aka. Hozir kirdik. 7,5 ming kami bor. Kami bor, yo'li bor. Yo'li bor qilib beramiz. Nomer. Hozir aytamiz. Generalni chiqadimi, chiqmaydimi? Bu narsa chiqaveradi. Ayt qo'ying. 700 704 75 02. 50 yillik hurmatli obunachilar, generalni ham chiqaveradi, bemalol telefon qilaverasizlar akamiz o'zidan. Endi bozorga kirishdi, 7,5 ming kami bor deyilyapti. Savdo qilib olaverasizlar. 2024 yangi mashina ekan. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz 2025 yil ishlab chiqarilgan. To'rtta ballonlari yangi, 13 diska ballon, ichlari ошибка lari bo'lgan. Probegimiz 2582 kilometr. Mashina monitor, pultlar qilingan, чехол larni holat. Qo'yilgan jihozlari. Kolonka barlariga e'tibor berib qo'yasizlar. Ustalarni mehnatiga layklarni bosib qo'yasizlar. Mashinamiz полный шумка bo'lgan. Etangaz, xullas, nimaki narsa qo'yiladigan bo'lsa, hamma yo'q mashinamizga qo'yilgan, do'stlar. Do'stlar, buni naqd puli borga. 8800 dan tushib beramiz. Nasiyaga nechi pul bilan? 3 3,5 bilan chiqaradi 6 oydan 15 oygacha. Vodiy bo'ylab beramiz. Faqat vodiyga, do'stlar. Samarqand, Xorazm, Buxoro bizga uzoqlik qiladi. Faqat vodiyga beriladi. Faqat vodiyga beriladi. Keyingisi nechi buni yili? Bu 24 25 24 deb ko'rsatyapti. 2024 yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi mashinamiz, hurmatli obunachilar. Probegimiz 14 ming yurgan, шумка larimiz bor. Xo'p, ballonlarimiz 13. Holati yangi. Ichidan ko'rinish holatlari. Probeg, чехол lari pokiza, o'ta mashina ekan, xullas, obunachilar. Nasiyaga so'rayotganlar uchun. Dehqonlar nasiyaga bermaydi, do'stlar. Akamizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Yonboshdan ko'rinish holatlari. Do'stim, 24 narxini ayting. Xo'p. Aka, buni 77 dan tushib beraman. Bu ham chiqaveradi, любой daki. Chiqaradi. Navbatdagisi bu, ha? Buni yili nechi edi? Bu 24. Narigichi? 23. Do'stlar, navbatdagi mashinamiz 24, 23, 22. Hammasi nasiyaga chiqaveradi. Akamizda mashina seroq, bemalol telefon qilaverasizlar. Uni probegi 19459. Чехол larimiz yangi, ошибка потолок lar bo'lgan. Mashinalar chiroyli holatda, ballonlarimiz. Aka, mashinani bexijolatini ushlayman, chunki краска lari toza, коробка motorlari bexijolat. Aka, nasiya savdoga deb turib, telefon qilishib, o'ylanishib o'tirmang. Nasiya savdoda ham ma'da baraka qilamiz. Olib chiqib ustasiga ko'rsatib bo'lgandan keyin rosmon baraka qilamiz. Hali ko'pchilikda nasiya savdo shu holatda olasan deydi. Yo'q, unaqa narsa yo'q. Ustasiga o'zini ustasiga ko'rsatib oladi. Yoqsa oladi. Xullas. Yoqsa oladi. Kuydi, puydi bo'lmaydi. Yo'q, unaqa narsa yo'q bizda. Nomeringizni yana aytib. 88 290 98 98. Hurmatli obunachilar, akamiz gaplarini eshitdinglar. O'ylanmay bemalol telefon qilaverasizlar. Moshina yoqsa sizga qoladi. Kelib, uydagilar bilan maslahat qilib olaverasiz. Bu 23 ida. Do'stlar, 2023 holati. Balonlari. Probegimiz. Mashina tayyor ekan, hurmatli obunachilar. Yonboshdan ko'rinish holati. Mashinada 1 gram chaqa-chuqa kirasi tekkizilgan joylari yo'q. Yurgani ham ko'ryapsiz, yana YouTube davomida aytaylik, hali yurgani hammasiniki bir xil yo'q. O'zimiz saralab olamiz mashinani. Yurgani ozini Ha, olamiz. yurgani hozir sabab nimaga? Men buni variant keraman. Va 6 oydan 15 oygacha, 15 oygacha u odamni hali dardini eshitaman, to'g'risi har xil sharoit bo'ladida. Aybi chiqmasin. Aybi chiqmasligi uchun yangiroq yurgani ozroq olaman. Chunki любой mashinaniki 100 minggacha aybi o'ynamaydi-da. Eshityapsizlarmi do'stlar, sizlar hamma savolinglarga ular javob berib o'tib ketilyapti. Mana 22 ham hozir baraka bo'lyapti. Video davomida ko'rsatsangiz bo'ladi. Uni ham yurgani 81 ming. Bunaqa ko'p mashina emas. Savdo bo'lyapti bu. Savdo bo'lyapti aka. Uni ko'rsatmay qo'yamiz. Buni naqd pul boriga necha pulga beramiz? Xo'p, aka buni 72 dan tushib beraman. 72 Ha, 2,5 ming puli bo'lsa, o'ylanmay telefon qilish olsin. 6 oydan 15 oygacha narsa savdo qilib beraman. Hurmatli obunachilar, hozir shu akani o'zidan 5 ta 6 ta mashina qo'ydik. Hammasi yiliga qarab eng arzoni 2,5 ming bilan chiqyapti. Qolganlari 3 ming, 4 ming bilan nasiyaga oyiga 300, 400, 500 dan kelishilgan holatda Rossiyada yurtdoshlarimiz 2000 pulim bor, 3000 pulim bor, ishlanib ketyapti degan obunachilarimiz uchun bemalol akamizga murojaat qilib, oyma-oy qilib to'lab uzaverasizlar. Mana do'stlar. So'raylik. Necha yillar akalar? 22 necha pulga sotildi? 6700 Kraskasi qanaqa edi? Hurmatli obunachilar, 2022 6700 ga sotildi. Kraskalari top-toza. Mana do'stlar. Bozorda savdo yo'q, sotilmayapti deganlar uchun bozorda savdo bo'lyapti. Nasiyasi ham bor ekan, hurmatli obunachilar. Yaxshi kunlarga mininglar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz 2022-yilda ishlab chiqarilgan Damas. Hop. Mashinamiz 13 yumshoq balon, ashkalari bo'lgan. 56 ming. Probegimiz 56 ming ichidan ko'rinish holatlari. Mashinamiz avtollari almashgan. 1000 kilometr qolibdi. Aka, kraskasi qanaqa buni? Toza. Mashinani qanaqa aybi bor? Aybi yo'q mashinani. Gap yo'q. Aka, buni naqd puli borga necha pulga beramiz? Oxiri 62 ga beraman. 6200 naqd puli borga. 56 ming yurgan, 22. Telefon nomeri. 99lik 430 95 15. Mineralni so'raganlar uchun. Yo'q, o'tkazib olsa yaxshi-da, egasi Rossiya. Hurmatli obunachilar, mashinamiz o'tkazib olishga sotiladi, bemalol telefon qilaverasizlar. Hurmatli obunachilar, navbatdagi mashinamiz 2025 Nolobka so'raganlar uchun. Probegimiz 164 kilometr yurgan. Yangisidan so'raganlar uchun. Zavod holati bu. Zavod holat aka. Hamma yo'q zavod holat do'stlar. Balonlarimiz родной. Chexol polinglar bo'lmagan. Orqadan ko'rinish holati. Do'stlar, buni naqd puli borga necha pulga beramiz? Aka, buni 77 dan tushib beramiz. Yana qo'shimcha imkoniyatlarimiz bor. 3000 puli bilan 6 oydan 15 oygacha Andijon viloyatining ichida nasiya savdo qilib beramiz. Faqat oyma berishga. Batir variant naqdga savdo qilamiz. Telefon nomeri. 88 290 98 98. Hurmatli obunachilar, bemalol telefon qilaverasizlar.